Jahon sport maydonlaridagi har qanday yirik muvaffaqiyatlar kichik musobaqalarda toblanishdan boshlanadi. Buxoroda Kogon tuman sport maktabi tomonidan tashkil etilgan Yunon-Rum sporti bo'yicha Buxoro viloyat birinchiligi musobaqasi ham sportchilarni Osiyo chempionatiga saralash vazifasini o'tadi. 2009-2010 yillarda tug'ilgan o'g'il bolalar o'rtasida Buxoro viloyat ochiq birinchiligi o'tkazilmoqda. Navbatdagi musobaqamizda, shu bo'layotgan musobaqamizda bu butun Buxoro viloyatidan barcha tuman shaharlardan 150 nafardan ortiq ishtirokchilar qatnashib kelmoqda. Ushbu musobaqaning eng saviyali tomoni 2025 yilda Osiyo chempionati o'tkazilishi rejalashtirilgan Toshkentda ushbu musobaqaga tayyorgarlik ko'rish maqsadida o'tkazilyapti va saralash ishlari ham olib borilishi o'tkazilyapti. 2 daqiqadan 3 davra, diametri 9 metr o'lchamdagi maydonda belgilangan qoidalar asosida kurashga chiqqanlar faqat g'alabani maqsad qilishgani aniq. Bajarilgan usullar sof g'alaba, texnik ustunlik yoki chetlashtirish. Musobaqa hakamlarining shu kabi qarorlari bilan kuchlilar orasidan eng kuchlilari aniqlandi. Men Yunon-Rum sport bo'yicha 5 yildan beri shug'ullanaman. Musobaqalarda birinchi o'rinni egallaganman. Hozir bilayotgan Buxoro viloyat chempionatida 38 kg vazn toifasida finalda chiqdim. 2 marta var, g'alaba qozondim. Bugun men Yunon-Rum kurash bo'yicha 32 vazmda birinchi o'rinni egallayman. Men 6 yildan beri sportga qatnashaman. Men Mahmudov Ahmadjonga o'xshab sportchi bo'lmoqchiman. Men olimpiada yutmoqchiman. Osiyo chempionatiga tayyorgarlik. Yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirish, ularni sportga bo'lgan qiziqishlarini oshirish, ayniqsa Yunon-Rum sportini eng chekka hududlarda ham yanada ommalashtirishni maqsad qilgan Buxoro viloyat birinchiligi qizg'in jarayonlarga boy tarzda o'tdi. Musobaqa ishtirokchilari munosib taqdirlanib, g'oliblar keyingi nufuzli musobaqalarga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.